Hop, assalomu alaykum qadrli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka-ukalar. Hop, hammalaring ayyomlarni yaxshi o'tkazdilaringmi? Alloh taolo qilgan ibodatlaringiz, tutgan ro'zalaringni benuqson qabul qilsin. Akalar, bugun biz videolarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan boshlayapmiz. Ismim Abduqodir. Hop, 2025-yil hafta kuniga dushanba 31-mart. Akalar, videoni qaysi kuni, qaysi chislada ko'rsalaring ham telefon qilaveringlar. Yani telefon qilib biroq so'rasalaring, agar nasib qilib turgan bo'lsa, olasizlar. Inshaalloh qo'yimiz arzimagan narsa, qo'yga qo'shgani urug'likka. Hop, buni ma'lumotlariga keladigan bo'lsak akalar, buni men o'zim Bishkekdan borib olib kelganman. O'shanda olgan paytimdagi videosi ham bor, liniyasigacha bor. Bir do'stimga berganman qo'chqorni, do'stim shundan birini boqyapti. Qo'zimiz tishini buzib qo'ydi. Lekin liniyasi Nasorq degan liniyadan bor. Uni yossalaring ham chiqadi. Hozirgacha bor. O'zim men bu yoqdan azaystvasidan olganimda video qilib olganman. Qirg'iz bolani o'zidan. Qo'yga qo'shishga tayyor jonivor. Yemda turibdi. Yalanib ozginadan yalanib yeb turibdi. Xudo xolasa jichcha ham nuqsoni yo'q qo'yimizni. Yuzlari shu oq svetligidan bormi Abduqodir deb juda ko'pchilik akalarimiz telefon qilishyapti. Abduqodir bundan bu yog'iga qo'zlarni ajrataman, qo'yga qo'shgani. Yaxshi qo'zi qilib bering, qo'chqor qilib bering deganlarga akalar do'stona uyaltirmay taklif qilaveraman qo'ydi. Kimda-kimga endi kelishib qolsak, nasib qilib u yoqda olgan liniyamni, videolarimni tashlab beraman. O'zlaring ko'rib olaverasizlar batafsil. Jonivor ancha semirdi kelgandan bir mana. Hop, quloqlari 19 akalar. Endi hozir men do'stimning uyidaman. Metrlarni olib chiqmaganman. Quloqlari 19. Ikki tishga chiqarib qo'ygan. Yuzlari oppoq, garbonuslari mushni. Jonivor. Ozgina aybi hurkakroq, chunki bu yerda anchadan turibdi. Qo'yga qo'shgani aka-ukalar do'stona taklif qilaman, shu qo'yni olinglar. To'shini ham olib qo'y. Mana, to'shini baqa burunchi. To'sh jonivor zo'r chiqib qo'ygan. O'zi shundan shunaqa edi, chir sifatli edi to'sh mana. Mana jonivor kallalari. Mushni qo'chqorlar ekan akalar, do'stona taklif qilaveraman qo'chqorga. Sifatiga yutaverasizlar akalar. Qo'zini tushirib berishiga sifatiga yutaverasizlar sizlar. Balki qo'zini sifatiga men o'zim ishqiboz bo'la olganman. Kastaklarim oyoqlar stakan tuyoq. Toqqa akalar, vohaga so'raganlar bular juda ko'pchilik akalar, obunachilarimiz bor. Toqqa bemalol yeraveradi. Yaramasa o'zim telefon nomerim, shu kanalim tayin meni. Bugun sotib ertaga ochib ketadigan narsa emas. Mana. Meni o'zi videolarimni kuzatib borayotgan ko'pchilik aka-ukalar biladi. Arasham bo'lmasa akalar, arasham demayman hech qachon, videolarimni boshdan oyoq ko'rib chiqinglar. Arasham bo'lsa, liniyasi bor qo'chqor olgan bo'lsam Bishkekdan, hammasini arashan deganman. Agar liniyasi bo'lsa, liniyasi bo'lmagan qo'ydi bitta ham arashan demaganman. Videolarimni ko'rib chiqinglar, gapimga javob beraman. Buni liniyasi Nasorq liniyadan. Men o'zim egasi bilan ancha gaplashib olganman qo'ydi. Mana. Keyin shu biz kanalimizni kuzatib turib rasmlarni o'g'illar boshqa kanalga qo'yishyapti juda ko'pchil. Oy, rasmni qo'ygandan keyin o'sha qo'yni topib ham beringlar. Men shu gapimga javob beraman, shu rasmni qo'ygandan keyin topib ham beringlar o'sha qo'yni. Mana arashan deb rasmni qo'yib ichiga kirsa 4 ta jaydarini yetalab insofni o'zlaringga bersin. Unga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Yurgizib beraylar. Hozir bitta yurgizib qo'yaveraylikmi? Xo'p akalar, biz narxini aytamiz, so'rab olishlardan. Kimdir shotiga tushgansa o'zini planiga tushirib so'rab olishaveradi. Qimmat yoki arzon deb haligi ko'rmasdan chiqib ketganda bir og'iz telefon qilib, "Aka, buncha so'm chiqaribsiz, mana shunchaga bo'ladimi?" deb telefon qilsalaring bo'laveradi bemalol. Haligi hech qanaqa ayb joyi yo'q, bu savdo akalar. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Xo'p, narxini $8 uylaringga yetkazib beramiz. Qo'yni olib pul sanab beraverasizlar. O'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Xudo xolasa qo'l sog'liqlarimizni ham chiqaramiz. Obuna bo'lib qo'yasizlar.